Tatăl, ce cerină? Oșcă că ai tare mi-e iltumos. Mi-e nu cui orile. Mă cui orile. Bunu aldıra öyle eskili gibi, çündeyim mi? Sılınımı tüyle şu, hakat. Menge temeli yıktım oz. Çıklamayın bile işte ol. Agar sinirimizi gelin kapıra diken bu sen. Bundan battar kılamaz, çınlar ne mi? Ola menge kara. Hop, keçir ya. Ozu bir mişkı olayken sen canine rahmin gibiydi müzahda. Öldür ama. Menge kara. Menge kara. Menge kara. Menge kara. Menge kara. Menge kara. Agar yana bitta sinirimizi kapıra diken bu sen. Oyog'ingda nima quloqingni osib qo'yaman. Tushundingmi? Ketdik. Ketdik. Iltimos, ketyapsizlar. Yetib ketinglar. Qo'yib yuboringlar. Shunda osilib turamanmi? Yordam beringlar. Shunda osilib turamanmi? Yordam bermaysizlarmi? Foyda ochib qor. Yordam beringlar. Akajon, men bilmayman sizlarning sinir ekanligini. Aka, iltimos, bosh qo'ymayman, gapirmayman. Aka, kechiring, iltimos aka, chiqarib yuboringlar shu yerdan. Mana boshqa qaytalmasin, tushundingmi? Xo'p dedim, voy aka. Biz o'sha qizni akalari bo'lim. Bo'ldi, ketdik. Tushundim. Ehtiyot bo'lgin, aka. Ey, xudo bo'lsin, qattiq. Hozir kimam kelib qoladilar. Sen avtobusda ketasanmi? Ha, avtobusda. Yoki sen ham uydagilar kelib olib ketasanmi? Yo'q, olib ketishmaydi. Har doim avtobusda ketaman bir o'zim. Mazzada, erkinsan. Yo'q, seni akalaring bor. Men esa o'zim ketaman. Men ham bir marta bo'lsa ham avtobusda yurib ko'rgim keladi. Ey, avtobus kutish nimasi mazza? Senga mazzada, akalaring bor. Har kuni kelib bittakin olib ketadi. Nimasi mazza? Men mana shu kollejga kirganimdan beri uydan o'qishga, o'qishdan uyga to'g'ri olib borib kelishadi. To'g'ri, doim asrab avaylashadi meni. Lekin ba'zida haddan ziyod oshirib olishadi, o'rtojon. Ha. Senga baribir havasim keladi-da, dugonajon. Voy, avtobusim ketdi. Men ketdim. Mayli, yaxshi bo'ldi. Yaş kızım, Fatıma deliği o şeysin. Yaşı taçkını boratak. Ot izni mi ozı? Taşıp koyama yüz geçe. Mane ismim Hayrilla. Harley de sizden boladı. Ha. Akya, ben bu bolanı umut tanımayım. Ne megem? Vay yo, makşum var kim bu polon? Ne akası bolama? Vayu, adres katta, ha? Adres. Onam boraldi. Onam. Yaxshi niyatda. Ko'ngil toza, aka. Toza. Bo'lib ketdi. Ha? Qalaysizlar? Qaysizlar tegi bo'ylab ketdi? Atak boru, shu bilan bo'lamaganda boru. Burası qilib qo'yardi. Yutup taşardım. Vay kuru çiğken. Kızlar kareli altın çaktı olmuş otu ortadı mı? Babur Eke. Oo. Sal fikir rahaydı. Ha. Sal benim ahır gendeyi buraya. Ne mi? Benim ozgini ağrıya. Doktor gibi ağrıyım mı? Yok onu kadar kıymalıyım. Çukur çukur nefes alayım. Ben onamdı, sağındım. Yaşına bile basasın. Dıpnda çukur çukur nefes al. Aki ana tez yerden boşunası. Hazır. Tilledi var, zeldi var. Gülgün değil. Akıllı koçan soto geldi. Kendi çaydan bunu özür. Ben nefes size. Bunu koydu özür. Ben yap. Mana bu. A, bilaman, kasal bilamasmi? Yo, yo, yo. Babir siz nima? A, bo'l, bo'l. Endi nimadan shikoyat qilasiz? Belim og'riyapti. Belingiz, belingiz. Ey, ey, biyaqki. Ha. Kasal bor ekan, biyaqki. Ey, shunaqa demaysizlarmi? Vohima qilishini qara buni. Tuzumsan. Hozir bir minut sabr qilib turing. Keling aka, nima bo'ldi aka?
bilmiyorum mazasi qochib qolib shuna ko'ring. Qochdiringlar, qochdiringlar. Qochdir. Ha, men anketa to'ldiraman, xo'p. Nariga tomonga o't. O'zingiz bosib oling aka, o'zingiz bosib oling. Xalaq bermay turgan aka, hozir hamma joyda bo'ladi. Xavotir olmang. Odam qo'rqib ketdi-da. Hozir eshitib ko'ramiz. Eshiting. Qani? O'zi nima bo'ldi aka? Mazam yo'q dedim. Haliga ismingiz nima? Shunga nima bezovta qilyapsiz? Belim og'riyapti. Men ismimni nima qilasiz? Yo'q, bulan toblari yo'q-ku, gapiramanglar, shunga so'radim. Xavotir olmang. Asal. Asal. Bu homiladorlikda bo'ladigan oddiy xavotir. Ha, qayerda turasiz? Bunda kim mashinasi kerak ajishdi? Bo'ling, bo'ling, akingiz bilib qolmasdan tez-tez aytsak-chi. 3-chi tor ko'cha, 3-chi uy. Tinchlikmi? 3-chi tor ko'cha. 2-chi uy-a? Ha. Nima qilasiz? Yo, o'zi kerak-da, qatta o'qingiz. Buni akingiz bilib qolmasdan. Voy, o'qishim yozib nima qilasiz? Yo, tez yordamda ishlayman-u. Borsam, akingiz bilsa bilursin, ayting. Binkovda. Binkovda o'qiysan? Ha. Xatradigan? To'satdan mazasi qochdi. Nechinchi kurs? Undan keyin olginani shartni to'sib to'xtatdim. 3-chi. 3-chi. Telefoningiz nechchi? Voy. Meni telefon raqamimni nima aloqasi bor hozir? Yo, keningiz bemorlar-ku, ular bilan gaplashish qiyin bo'ldi hozir. Bo'ling, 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 tez-tez aytasiz. 125 1618. Hop, 1618. Xatırlamayın dedim, ha, aka. Hamma joyda bo'ladi. Rahmat. Men ko'rganini bo'lib turaman, xo'p sizni. Tushundingiz, aka? Qani yo'q o'tay. Sizga borib turaman, xo'p, sog'lig'ingizdan xabar olib turaman. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, aka. Ishingiz omad. Rahmat. Xo'p, aka. Mayli, aka, sog' bo'ling. Sizga bildirdim. Xo'p. Mamroq qo'ying. Ozgina yana bildingiz bu nima qilyapti aka? Yo'q, rahmat. Sog' bo'ling, xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, yaxshi edi ko'rishingiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Uydinglar so'rab qo'ying. Yaxshi edi ko'rishingiz. Xo'p, rahmat. Xo'p, aka. Boringlar bizarkiga. Lekin yomon qo'rqitdingiz aka. Keni ham ehtiyot qiling. Chiroyli ekan-a. Gapirma o'rtoq, juda ham chiroyli ekan. Farasini ko'rdim, juda zo'r ekan. Ha, nimasini aytasan? Orqadagi bamperni ko'rdingmi? Dut ichqa minne ketgan. Qani endi shunaqasi minib yursang, ha? Qalbimni yaraladi o'rtoq, juda ham chiroyli qiz ekan. Nima to'g'risi gapiryapsan o'zi? Qizdi-da? Mana mana qizdi. Mana chiroyli ekan. Qara, o'rtoq rasmini ham oldim. Mana mashin to'g'risi gapirdim. Rasmni qayerdan olding? Mashinadan? Bala asanda. Rasmi turgan ekan qarasam, oyimni ko'rsataman, boru, juda ham chiroyli qiz ekan. Ishxonadan qilishyapti. Alo? Eh, Asalxon. Yunusobodda? Siz mana endi o'zingizni juftingizni uchratdingiz. Boramiz, hozir yetib boramiz. Ha. Chaqiruv. Ha? Yunusobodda. Xo'p, ket. Birinchi otinchi yo'lga chiqdi. Yo'q, yoqmadi. Qo'y siz. Keyin o'zingiz chiqardingiz, jon. Gaplashib qo'yasan, bo'zi yo'qmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ukam, men sal shahar qaro. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana kimni boshini aylatyapsan? Aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz aka. Yaxshimi? Nima, yana u bukunni itga talatdilaringmi? Ha, bilasiz-ku, sinimizni boshini aylantirmoqchi bo'lganlarni-da, aka. Boplabsanlar. Qaradi. Yur. Xo'sh, doktorni qidirib topdinglarmi? Dada, siz aytgan manzilga bordik. Ha. U yerdan doktor 15 yil oldin ko'chib ketgan ekan. Yangi manzilni topib u yerga boruvdik. U ham o Sarakuskida ekan. U yerdan ham ko'chib ketibdi. Hozir qayerda turishini qidiryapmiz. Topib qolarmiz, xudo xolisa. Endi bolalarim, shu doktorni topib minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Namuncha qidirdingiz shu doktorni, dada? Nima qilasiz uni? Uni bizga qilib qo'ygan yaxshiliklari bor. Shuning uchun biz o'z minnatdorchiligimizni bildirishimiz kerak. Nima qildi u? Qanaqadir qilgan yaxshiligigami? Qanaqadir emas. Shu oilamizda ayol kishi borligiga, sinining yashab qolishiga ana shu odam sababchi. Agar shu odam bo'lmaganida sening bu dunyoda bo'lmasdi. Sening 8 oylik tug'ilgan. Doktorlar bo'ldi, tamom deb javob berib yuborgan. Lekin mana shu doktorning sa'y harakati bilan sening yashab ketgan. Shuning uchun biz albatta u odamni topib, o'z rahmatimizni va minnatdorchiligimizni bildirishimiz kerak. O'sha payt minnatdorchiligingizni bildirmabsiz-da. Sharoitim bo'lmagan. Hozir esa, Xudoga shukr, sharoitimiz bor. Topib,
o'zimiz rahmatimizni aytishimiz kerak. Tushundilaringmi? Tushundilaring. Xo'p. Dadamning gaplarini eshitdilaringmi? Harakatimizni qilaylik. Xo'p. Toparsizlar. Voy. Eshitdingmi? Yeb qo'y. Toparsan. O'bolla, o'bolla, hujjatinglar qani? Qani hujjatinglar? Qani hujjat? Talabalik guvohnomasini aytayapman. Uyda qolib ketibdi, okey, keyin safar olib kelamiz, xo'p? Qanaqa uzr? To'xtanglar, borib olib kelinglar. Shundoq kiramiz, shundoq chiqasiz. Shundoq borasizlar-ku. Shunda olib keldilar. Yer, yer. To'xtanglar. Iloji yo'q dedim. Aha, tushundim, aka. Prosta bir ikki qadam tashlab qo'yinglar, endi qo'q qo'shmasin-da. Shu yergacha olib kelish shartmi? Narroqda o'tasang bo'ladi-yu aka. Aytgan joydan darvozagacha singlim uchun kim javob beradi? Mana biz javob beramiz-da. Davlat. Tovba, odamlarga ham xayr olsin. Qo'yib bersak ichkariga ham kirib ketishadi-ya. Ya, assalomu alaykum domlajon. Yaxshimisiz? Mana shularni olib shunday yordam berib-yorgin. Uzr, domlajon, men bor uzr. Avtobusni ko'tarish bor-ku. Yordam bersang bo'lardi. Uzr, domlajon. Oppa. Hasan, voy, qalaysan? Madina, qalaysan? Yaxshi, o'zingchi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz, bular? Bular men bilan. Ha, shunaqami? Ha. Security deb yozilganmi? Ha, o'zbekchada nazoratchi degani. Yuring, bo'la qoling, kech qolyapmiz, yuring. Shu bolani qayerda ko'rganman? Nima qilding? Yangi dizayn chizdingmi deyman? Qadimgi moda bilan uyg'unlashtirib chizdim. Bilasan-ku, shunaqa uslubni yaxshi ko'raman. Qaysi kursda o'qiysiz? Mana ham qizlar bilan birga o'qiyman. Ha, dizaynerlik guruhidami? 3-chi kursda? Ha, 3-chi kursda. To'xtang, to'xtang. Nega siz avval ko'rmagandingiz? Ha, yo, men boshqa kollejdan period qilib kelganman-da. Ha, yaxshi. Qani yuring, ichkariga gaplashamiz. Xo'p. Xo'p, xo'p, davlat. Bilasizlar, dizaynerlik kasbdagilar uchun matematika fani juda ham muhim. Dizaynerlik bu yaratuvchanlik degani. Xullas, hozirgi biz yashayotgan dunyoda bu kasbga bo'lgan talab har doimgidan-da oshib ketdi. Sababi ustoz yozishga ulgurmayapman. Anonga. Nega ulgurmaysiz? Hamma ulguryapti-ku. Tez aytyapsiz. Tez aytyapsiz. Ha, bo'pti. Siz uchun sekroq aytaman. Yozing. Nima bu? Sababi xaridor, ya'ni mijoz o'zi xohlagandek libos tiktirish, kiyish imkoniyatiga ega. Bu o'z navbatida dizaynerlikka bog'liq. Chindimisiz? Keting. Inson hamisha o'ziga mos, o'ziga xos kiyimlar tiktirish kerak. Ulguryapsizlarmi? Ha, domla ulguryapsiz. Juda yaxshi. Davom etamiz. Ha. Xo'sh. Mana shu narsani yaxshilab tushunib oling. Keting. Tanlash bor joyda raqobat kerak. Ahmedova. Ahmedova dedim, tinchlikmi? Aksirdim. Sog' bo'ling-e. Xullas davom etamiz. Raqobat bor joyda rivojlanish bo'ladi. Bundan 20-30 yil avval dizaynerlik kasbida yigitlarni uchratish amri mahol edi. Desa yigitlarni ham sevimli kasbiga aylanib ulgurdi. Ana shunaqa gaplar.
Shunga endi daraxtga chiqish shart ekan. Jinni bo'lmasa chiqarmidi? Yiqilganini o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Bo'lmasam-chi? Hech narsa qilmagandir, yana bilmadim. O'z aybdor. Menga qara, u ona emasmi? Qani, u ona. O'sha bolami? Tushunmadim. Nimaga u meni ketimdan yuribdi? Unisini bilmadim. Mayli, men ketdim, shoshayotdim. Mayli, yaxshi etibdi. Xo'p, bo'pti, ko'rishamiz yana. Siz? Ha, men. Yana sizmi? Yana men. Nima qilyapsiz bu yerda? Ko'rmayapsizmi? Qattiq yiqilmadingizmi? Yo, menga hech narsa qilmaydi-yu, ta'sir ham qilmadi. Bitta savolim bor. Xo'sh. Ko'yligingizga nimaga meni rasmimni yopishtirib oldingiz? Yuragimga yaqinroq tursin dedim-da. Bu nima deganingiz? Buni qanaqa tushunish kerak? Yaxshi ma'noda tushunish kerak. Bir necha kun avval uyimiz oldidagi daraxtga D plus A deb chizib ketgansiz emasmidingiz? Demak, eslab qopsiz-da, ya? Nimaga meni ortimdan doim kuzatib yuribsiz? Afsuski, bu savolga o'zim ham javob topa olmayman. Bilasizmi, men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Ko'chada ham, uyda ham, ishxonada ham xayolimda faqat sizsiz. Xohlasangiz sinab ko'ring. Sizni chin dildan yaxshi ko'rishimni isbotlayman. Mana ko'rasiz. Yo'g'e. Siz mening gaplarimga ishonmayapsizmi? Siz meni akalarim borligini bilasizmi? Nima bo'pti? Meni 4 ta akam bor. Mani qo'shnimiz 8 ta akasi bor. Nima? Agar bilsangiz, ular juda yomon. To'g'rirog'i, juda qattiq qo'l. Aytaman mana asal. Nima bo'pti? Agar ular meni yonimda sizni ko'rsa, ular hech qachon sizni tinch qo'yishmaydi. Qo'rqmaysizmi? Yo'q. Hech ham tushuntira olmayapman. Men sizga biror marta va'da berganmidim? Xudo xolisi endi va'da berasiz. Voy. Axir men sizni sevmayman-ku. Men sizni sevas dedimmi? Tovba, qanaqa bola bu o'zi? Demak, ishonsa bo'ladi. Sizni sevish, sevmasligingiz muhim emas. Bilasizmi? Muhimi meni sevishim. Meni muhabbatim ikkalamizga ham yetadi. Bu yoqdan xotir olmang. Ertaga uchrashamiz? Uchrashuv? Bo'lmaydi. Faqat sababini umuman so'ramang. Dammo. Oyog'im. To'xtab turing. Nima deysiz yana? Qachon ko'rishamiz endi? Kech qachon? Boshqa ortimdan yurmang. Tushundingizmi? Bilasizmi, haligi bor-ku. Bavr kevraman oldingiz. Assalomu alaykum. Keldingmi? Yaxshimisan? Ha, rahmat. Oyi, yig'layapsizmi? Tinchlikmi? Endi men yig'layman. Boya piyoz to'g'radim, achchiroq ekan ozgina. Ha. Men bo'lsam o'g'limni qachon uylantirar ekanman deb yig'layapsizmi? Hey, sen to'yinga yana hali 2 yil bor-ku, bolam. Men 2 yil nima qilaman, oyi? Voy. Oyi, men uylantirib qo'ying, acham o'rniga. Voy, bolasi tushmagan. Hey. Sanga hali nima bor uylanishga, ey yosh bolasan-ku. Aka, sizga bitta savolim bor. O'sha qizni parklarda olib olib, kinolarda olib olganmisiz? Kinolar parklar u yoqda tursin. Tanishganiga 3 kun bo'ldi-yu. Nima? Ha? 3 kun bo'ldi? Ha? Mana mamma qiz. Voy. Bu qiz senga kim bo'ladi? Bu keliningiz bo'ladi. Voy. Shularniki sochilikka borasiz ertaga. Yo, menga qara. Avval yaxshilab surishtiraylik. Aniqlaylik. Kim ekan? Ana undan keyin amma xolani yetaklab sochilikka boramiz. Vobshe tilla qiz oyi bu. Bolam, men senga ishonaman. Uchagan qizga uylanib ketavermaysan-ku. To'g'rimi? Lekin bu qizi senda ko'ngli bormikin? Oyi, qizu gap gapirasi. A bu bola qizni yaxshi ko'rsa, qiz bolani yaxshi ko'rsa, a unda sovchiligi nima ish qoladi? Ko'rasiz, oyi sizga juda ham yoqib qoladi.
Ertaga boramiz. Sinalmagan, bilmagan odamni nima qilasan, bolam? Qo'y, yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, baribir bormayman. Oyi. O'zim shaxsiy klinika ochmoqchiman, nima deysiz? Aha. Fikrlarim yoqdimi sizga? Fikring yaxshi. Birinchi o'rinda ish rejim bo'lish kerak. Bir ishni boshlagandan keyin oxiriga yetkazish kerak. Bir qarorga kelganimdan keyin qaytmayman-da, mana shunaqa qaytmas bo'laman. Yaxshi. Shuning uchun ko'rishguncha. Maslahatingizni olib dedim sizdan. Shunaqa yigitlarni men juda ham hurmat qilaman. Rahmat. Voy. Oldimga maqsad qo'ydimmi? Fikrimni aytmayman. Yaxshi. Jiddiy zo'r o'ylab. Yoqdimi sizga? Mana des. Qoil. Rahmat. Omadingiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir. Do't sobiling. O'tir opa. Rahmat, o'zim yetib olaman. Bugun 100 ga sovchilar boradi. Nima? Sovchilar. Nima deysan? Yo, sovuq tushmasdan yaxshi yetib olinglar deyman. Haligi kechirasiz. Yaxshi yetib olinglar. Aha, sog' bo'lingizlar. Qaysi tarafga ketasizlar? G'unchaga. Bo'ldi, o'shaqacha chiqib oling, o'sha yerdan yaqinroq de menga. Aha, o'tir. Shunday yo'lgacha chiqib olaman. O'zingga shunchalik ishonasanmi? Ha, ishonaman. Men bitta qarorga keldimmi? Bo'ldi, qaytmayman. Shunaqa bo'laman. Barakalla. Agar pul tomonidan muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol menga qo'ng'iroq qil. Xo'p, aka, rahmat. Yordam beraman, aka. Rahmat. Gap bo'lishi mumkin emas. Qarorim qat'iy. Aha. Menga qara. Ha? Men o'zim seni topib olaman. Xo'p, kerak bo'lsang bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman, yo bo'lmasa qidirib topib olaman, aka. Bo'ldi, xo'p. Omadingni bersin. Rahmat. Bu narsalarga erish oson emas-da. Ha. Yordam berib yuborarsiz o'zingiz. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. Kamchiliklarimni yopib tursangiz, yo'qni o'zim amalga. Mabodo birorta bir muammolaring bo'ladigan bo'lsa, menga shunda qo'ng'iroq qilasan. Rahmat, aka. Ishingni bitirib beraman. Hamma ishni tushib qolaman, aka. Bo'ldi. Kelishib oldik-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, sog' bo'ling. Bo'pti. Rahmat. Yaxshi bo'ldi. Aka, oyijon, adajonlarga salom etib qo'ying. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Omadingni bersin, aka. Xo'p, sog' bo'ling. Bo'pti. Kepsizlar. Xushvaqt bo'ling. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Ha, bu kelin mehmonxonaga olib kirmoqchi. Yo, dadajon, shu yerni ma'qul ko'rishdi. Bu yer bo'ladi. Rahmat. Mayli, xush kelibsizlar. Rahmat. Qani. Qadam yetib balo yetmasin. Alloh akbar. Mullaka. Xonadoningizga qulchilikka keldik. Abu qulchilik zamoni o'tib ketganiga ancha bo'ldi shekilli. Bu bola chaqa deb hamisha qul bo'lar ekansiz. Ha, yashang, yashang. Abu bizni kim xabarladi? Yaxshi insonlarmi, yo qarindosh urug'larmi? Yaxshi qizi dorug'i butun mahallaga tarqaladi degan gap bormi, lekin shu dorug'larni eshitib kelardik. Rahmat. Rahmat. Abu yigitim ish qiladilar? Ha, doktor. Tez yordamda ishlaydi. Tez yordamda ishlaydimi? Ey, baraka topsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Tez yordamda ishlash sizga aytsam, eng matonatli kasblardan biri. To'g'rimi? Ey, omon bo'lsin shunaqa insonlar. Ha, biz ham shunday yigitni qizingiz yaxshi ko'rib qolgandan keyin birdan kelaverdik-da, quda bu. Nima bo'lgandan keyin? Ha, zamonaviy til bilan aytganda, Lyubov, Lyubov. Sevishib qolishgan bo'lsa, kelib chakki qipsizlar. Bu gal kechiraman. Yana bir marta kelsanglar, ayol boshingizdan qarab o'tirmayman. Derazadan uloq turaman. Choyingizni iching.
Nasiba. Sabr aka? Ha. Ko'kidan qo'yaymi yo achiq qorasidanmi? O'zingga o'xshagan qop qorasidan qo'y. Qorasi chizib kuydirmaydimi? Hov. Bu qanaqa gap? To'rtta bartanga, to'rtta aka. Qaqa qaryapsanlar? E burningni oldi nima bo'layotganini bilmaysan. Tinchlikmi dada? Tinchlik emas. Nima bo'ldi? Men senlarga nima degandim? Singlaringga qarab yurlaring demaganmidim? Ha. To'g'rimi? Qarab yuribmi? Qaqa qaryapsanlar? Dadajon? Ha. Alo qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Sen yotog'ingga chiqav. Tinchlikmi? Ha, ha, ha. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sizga xabaringiz yo'qdir? Ha? Nimaga? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Seninga sovchilar kelyapti. Ha, ha. Yaxshi-ku sovchilar kelgan bo'lsa. Sovchi kelgani yaxshi, ammo yigitni, yigitni sening tanirmi? Gaplashib yurishganmish. Bo'lishi mumkin emas, dada. Dada. Nima yolg'on gapiradimi kelgan sovchilar? Kim ekan o'zi? Kim ekan u? Kimligini aytadigan bo'lsam, ha, oyog'ini osmondan olsa, do'pposlisiz yoki har yilgida ikki talatasanlar. Ha, o'zimiz olib parga. Oy, qaqa qaradilaring. Meni roziligimcha sinilaring hech kim turmushga chiqmaydi. Eski xatolarni qaytarish kerak emas. Doktor nima bo'ldi? Qidiryapmiz dada. Ha, ha, qidiryapmiz. Shuna qilib o'tiring, qidiryapsizlarmi? Yo'q, ey. Turib ham qidiramiz. Ha, ha. Ha, turib qidiringlar bo'lmasa. To'roning na qidirlaring ham men. Xo'p. Telefonim qani edi? Hamma yonni rasvo qilsa. Shu doktor bor odammi? Hammasi menga kelganda boshlanadi. Choy ichinchi. Men ham bir joyga borib qidirib kelaman. Choy ichu. Assalom. Jonim bolam, asalim bolam, o'zim bolam. Ishting? Ha, keldingmi? Assalomu alaykum. Kelishsan. Va alaykum assalom. Qalaysan? Qalaysan, jiyan? Hamma yaxshimiz. Yaxshi, rahmat. Mana choy ichib tur, hozir ovqat tayyor bo'ladi. Nima bo'ldi, bordinglarmi? Bordik. To'g'ri kelmaydi. Nima bo'lmaydi? Tengimiz emas ekan. Nima, bizadan ham kambag'alroq ekan? Voy. Bo'lmaydi dedimmi? Amasi, gapirsangiz-chi. Ha? Endi nima qilasan o'sha qizni, jiyan? Uylanaman. Uydagilarni umuman muomlasi yo'q. Uni sizga kutib olishni ham bilishmaydi. Kutib olishni bilishadi. Sevgini tushuntirib berish olmaydi. Bo'lmasa, to'g'ri tushuntirdik hammasini. Nima demoqchisizlar, tushunmadim. Otasi. Yana bir marta kelsangiz, ikkinchi qavatdan otib yuboraman dedi. Voy, meni ham otib yuboraman dedi. Ha? Shuncha gapdan keyin siz otmay meni otsinmi? Tushunmadim, qanaqa gap? Ha, o'zimizni prikol. Shunaqa, bormayman. Ha. Shunarli. Demak yo'di-da? Otib yuboraman dedi-da? Yana bir marta kelsangiz, otib yuboraman dedi. Haydab chiqardi. Bo'pti, men ketdim. Qayoqqa? Uyiga. Nima qilasan? Derazasiga reshotka qo'yib keling. Voy! Bilib qo'y. Men ikkinchi uyerga qadam bosmayman. Hali juda ham ko'p borasizlar-da o'tga. O'shaning uchun ham reshotka qo'yib kelaman derazaga. Yo, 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 yo. Men bormayman dedim. Bormayman, tamam. Unda hamman boradilar. Hamma borsa boraversin. Yo'q, opa. Meni banitsada yotishga hech ham sharoitim yo'q. Sharoit yaratib beraman, amma. Xavotir olmang, hammi? Voy, endi nima qilaman? Borasiz, ha? Gazdanman, siz ishonib o'tiribman. Uyga kirib hujjatlarni hammasini olib chiqqunimcha, qo'lga kirib tug'ularni hammasini o'g'irlab ketibdi. Hushyor bo'lmaysanmi sen ham? Ye, Bobur ekan bu uyga tez yordam chaqirishibdimi? Keneyni mazasi qochib qolganmi? Men hozir shunda kiraman deb chiqaman, xo'pmi? Bola qo'rta, sal naroqda turib turgin. Qara lekin, agar biror korxol bo'lsa, men bu yerda umuman yo'qman. Ha, xo'p. Tushundingmi? Yordam kerak bo'lsa, mahallam boshida bo'laman. Jon boshiga chiqib tur, o'zim chiqaman. Ehtiyot bo'l.
İyi. Keçideki uğurlu buluşmasın yine. Tez yordam maşinasını kokup gelen buluşmasın. Asıl! O Asıl! Asıl! O Asıl! Kim var? Ha? Niye bakırasız? Kimsiz oldu? Nima hakkınız var buraya neyge bastırıp gelişke? Vay tövbe. Yakışımız kendi. Siz? Nima kılıyaps bir yerde? Ma, birinci madde sizge uzun mu? Dilimdeki gaplarım yetmek için. Ben sizi yaş korup koldum ve yaş korup bana. Bu yolumdan kaytmayayım mı? Bakır gen yiz yetme gendi. Endi nima Asal hangi sevgiz kar kılıyaps mı? Ha nima sizge kılıyım mı? Vay şarmanda. Hazır men sizi korsatama kanakıp sevgiz kar kılış. Kime ya? Yaşlısı ketin bir yerde. Hazır akelerim kelisi dabdelezi çıkarışadı. Ben korkmayayım akelerizden. Men qo'rqaman. Bilasizmi, men sizga uylanaman va bu yo'ldan qaytmayman. Hech qachon hali men sizni yaxshi ko'rishimiz kerak. Voy, hali ham ketmading? Voy, kelmay, urmay. Bo'ldimi? Yo, gapirib oling, yurib oling. Somsa yeganmisiz? Nima ishing bor, men nima ishim bilan? Bor, chiqib ket bu yerdan. San sira men keni ertaga men bu xonadonga albatta kuyov bo'lganimda uyalib qolishingiz mumkin-da. Voy, buni sir bekmaydi. Oyim yana keladi. Voy. Albatta keladilar. Indamagan sari. Oyim kelganlarda iltimos. Ikkinchi qavatda emas, birinchi qavatda kutib olinglar, xo'p. Bor, chiqib ket tez-tez. Xo'p, chiqib ketaman. Keyin aytgancha oyim kelganlarda ko'k choy damlab kutib olasizlar. Bor dedim, chiq bor. Keniye. E, foydasi yo'q. Keniye. Voy. Voy. Oyim kelganlardacha haydamasdan kutib olinglar. Bor dedim, bor. Hozir bilib olamiz-da, kim ekanligini. To'xta. Qayoqqa? Olqolingni. Sen nega birovni uyda to'polon ko'tarib yuribsan? Senga nima men nima qilib yurganim bilan, men o'zimga kerakli narsa olib ketgan keldim. E, kecha unda sen ekansan-da meni uyimga kirib tovuqlarimni o'g'irlagan. Qani tovuqlaring? Sen keyin nima qilaman kirib, u mamitda yashaydi-yu. Tovug'ing nima qilaman? Men bu yerdan odam olib ketgani keldim. Voy, tushunmadim. Hali odam o'g'irlamoqchimisan-a? Men odam o'g'irlamoqchi emasman. Unda nima? Hali ko'rasanlar, adasini o'zim menga berib. Voy, tushunmadim. Odam savdosi bilan shug'ullanadigan o'xshaydimi? Ishlab turlaring, Kinamga chet oli. Yuring, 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 yaxshimisiz? Ha, nima bo'ldi? Qo'lni qo'l otdi. Yuring, yuring, yuring. Yo, sal tushunmovchilik bo'lib qoldi ozgina. Ha. Lekin bizni ham uyga bir jonidan to'ygan sovchi yuboribdi. Sovchi yuboribdi? Ha. Dadam xunobli. Shu bolani qo'lga tushursam yomon uraman. Odamni asabiga o'ynayapti. Ha. To'xtab tur. Labbe. Oh. Aha. Ha. Topdilaringmi? Qayerda ekan? Yani tez yordamda ishlaydiganmi? Eshikni oldida ushlab turlaring, hozir boraman. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, o'kay, mashina to'xtatoringlar, chiqib qolaman. Bo'lmasa to'xtatib qo'ying, bolalardan qochib ketdim. Bo'ldi, bo'ldi, hozir boraman mana. Nima bo'ldi? Rahmat, sog' bo'ling. Bolalardan qochib ketdim, bo'ldi, yetolaman o'zim. Yur endi olib qo'yaman. O'zing yetolaman, sog' bo'ling. Bo'pti. Xolaki, sog' bo'ling. Xo'p. Tushkichga qatlab qolmasin. Seni bilmaman, tushkichni hech kim bilmasin. O'rta? Sizga nima bo'ldi, o'rta? Ye, tamisan, sanib tushimsin, yig'il. Qo'yib beraman. Yiqildimmi senga? E, o'rta? Nima deysan? Baqirmagin, xo'jayinlar mashta aylanib yurishdi, eshitib qolishsa hozir. Men senga kursdoshman, mahalladoshman, lekin sotqinmasman. Xo'jayinlar ketmaysanmi? Sevgi deganlar uchun bo'lsa, umuman uylanmayman. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum, xo'jayin. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xo'jayin, yaxshimisiz? Mashina to'salyapti, xo'jayin, mashina. Ha, mashina to'salyotdik, ha? Barakalla. Supurgini olib ket, supurgini. Ha, supurgini olib kelmaysanmi? Bo'la qolinglar tez. Ha, mashina to'salyapti, umarga qilyapmiz. Faqir qolaman. Bola mı? Kırınca kim çıkardı? Hadi koçayım, 5 mıntı giden zıvızıfka. 6. zıvızıfka da ya.
Hozir asal ko'rinsa, shunda o'q kiraman, chiqaman o'qishiga. Xo'p, o'rta. Bo'ldi, gaping. Men ungacha mashinani chetroq qo'yib turaman. Nimaga? Pochcham mashinasi-yu, bilasan-ku. Nima bo'pti pochcham mashinasi? Akalar kelib qolsa-chi? Ha. Laboynim u yoq bu yoq sindirib ketsa, men nima deyman? Seni hurmatiga olib chiqqanman mashinani. Qo'ysang-chi. O'rta, meni hurmatim yo'qmi? Uning akalarining mashinalari bor, hech bo'lmasa Lacetti'si bor ekan deb o'ylasang. Voy, nima deyapsan sen? Chin sinmaganda bilmaysan. Xo'p, o'sha singan chin hurmati, o'rta. Mana shu qizga uylansam, sen kuyov jo'ram bo'lasan, bo'ladimi o'rta? Sen bu qizga uylanguningcha meni o'tsitda chin sinadi, bilasanmi shuni? Zato men uylanaman o'rta. Kuyov jo'ram bo'lasan. Ha, bo'pti, ja bo'lmasa protest qo'yamiz. Ke o'tiramiz. Hozir akalarim kelishadi. Ketib qo'yman? Yo'q. Mayli, o'tirib turaman. Zerikib qolaman-da. Bo'pti, ungacha gaplashib o'tiramiz. Yangicha dizayn o'ylab topmoqchiman. Salom, yaxshimisiz? Voy. Voy, yaxshisizmi? Kechirasiz, shuna 5 daqiqa gaplashib olsak mayli? Yo'q, o'rtajon, ishlarim bor edi. Voy, yo'q, ketmagin, o'rta. Yo'q, ishlarim ko'p. Bo'pti, bormasam bo'lmaydi. Mayli. Yaxshi boring. Mashjoy zo'rdi. Shu joyini 10 marta ko'rding o'zi ham. Hozir asal kutib qoladi. 10 minutda chiqaman degan. Qayta zo'r demas joyi. Yaxshimisiz? Chiroyli qiz. Yaxshi, nima edi? Siz asal dugonasimi deysiz? Ha? Dilshod taniysizmi? Qaysi Dilshod? Asal yigitchi. O'shani og'aynisi bo'lami? Ha, tanidim. Men siz bilan tanishmoqchi edim. Shuning chiroyli tushgan rasmlaringiz yo'qmi? Ha, bor, nima edi? O'shalardan bittasini bering menga, iltimos. Nima qilasiz meni rasmimni? Futbolkamga yopishtirmoqchi edim. Undan ko'ra peshonangizga yopishtirib oling, ahmoq. Nimaga faqat Dilshod Tomat kelaveradi? Darslar oxirli tugadimi? Ha. Domlamiz kasal bo'lib qolgan ekan, o'rniga kirgan Domla ertaroq javob berib bordi. Ha. Unda demak ozgina vaqtimiz bor gaplashishga, to'g'rimi? Keling, uyoq buyoqdan gaplashib o'tiramiz. Nima haqida? O'zimiz haqimizda. Siz haqingizda. Dizayner bo'lar ekansiz-da. Ha. Yaqinda bitta kino ko'rdim. Dizayner haqida. Ko'rganmisiz? Yo'q. Men televizor kam ko'raman. Yo, mana Alisher Navoiy san'at saroyida bo'ldi-bu kino, nahotki ko'rmagan bo'lsangiz. Meni to'rtta akalarim kinoteatr u yoqda tursin. Hattoki darsdan keyin o'rtoqlarim bilan mundoq o'tirib gaplashishga ham ruxsat berishmaydi-ku. Aslida akalarim yomon inson emas. Juda ham mehribon, meni yaxshi ko'rishadi, qayg'urishadi. Men ham ularni yaxshi ko'raman. O'sha kuni men bilan uchrashmayman deyishingizga akalaringiz sababchi ekan-da. To'g'risi, ular sizni ko'rib qolishmasin dedim. Joningizni qiynalishini istamadim. Menga rahmingiz keldimi? Yo'q, yo'q, unaqa deb o'ylamang. Shunchaki xavotir oldim xolos. O'tirib chiqara. Nima? Qara avanuni. Nimani? Oldida o'tiribdi. O'g'il bolami? Atisimay. Olmas. Qayda? Nosqushi. Akalar kelyapti. Aytgancha. Menga bir nimani aytmoqchi edi. Nima aytmoqchi edim? O'shanda mashinada nima demoqchi bo'ldingiz-u? Aytmoqchiman. Hozir Dilshod dedim. Dilshod? Ketdik, akalar kelyapti. Yaxshimisiz, qalaysiz? Bo'l. Akalarim kelayotgan ekan. Bo'ldi dedim senga. Iltimos, keting. Ketmayman. Sen ko'rishamiz. Mana men bu yerda ishlayman. Ketmayman. Agar akalar ko'rsa, sizni dabdalangizni chiqarishadi. Va'da bering. Mana dabdalam chiqdi. Kelishibdi. Agar ko'rishamiz, siz men ketaman. Va'da berib yuboring endi. Va'da beraman. Bo'pti, ketib qoldi. Qachon ko'rishamiz? Bilmadim. Xo'p. Hayda. Hayda. Siz tamirgani nima men chiqishim kerak ekan ham. Tez o'tir. Qamachim. Bo'l. Va, tursinmay. O'tir. Hayda. Ya.
qilamiz, ha? Hamma ham qochib qutiladi. Tezroq haydasang, cheng. Qana qosib ketamiz, bo'lyapti bular, aka. Hozir men yetib olamiz, aka. Qani kirsasan? Hop. Bo'lamiz, turib aka, hozir men yetib olamiz, aka. Bossinchi. Bossin, turib aka, aka. Ey. Sigrat. Sigrat, aka. Tana bu shuni tortib qo'yganman. Bo'lsam, ba bo'ladi, bo'lsaki. Ani, men bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Bas. Bo'ladi, bas. Mana bo'lsam, bo'lyapti, bo'lyapti. Hozir men yetib olamiz, bari. Hop. Hop. Ey, shu paytda qo'yoladimi? Men qizilga qaralayman. Men ketdim. Aka! Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalay soypoch, o'tiring. Qanchasi qildirib kelaman? Bo'ldi. Hozir uzr asal sochib turdim. 416-0604. Kispek tili bo'lmay qo'ydi. Hop, gaplashamiz. Mayli, o'tir. Yo'lingdan qolma. Aka, qayoqqa? Ketidan ketyapman. Ketib olamizmi, o'tiring. Ishga ketmoqchimisiz? Hayda. Qalimi, yana safar yetib olamiz, aka. Ha? Ha? Wow. Bir aka. Nima deysiz? Nima? Voy. Oshxonani tozalayapmi? E, men qara, ishing tugadi-ku. Voy, yangisi. Kech bo'ldi-ku. Uxlamaydi bularga. Yo'q, ishlarim ko'p. Yur, menga qara. Yo'q. Chiqmaysan-a? Yo'q. Shunaqami? Shunaqa? Lekin uxlab olaman lekin. Voy. Menga baribir. Uxlamay tur. Hozir chiqadi. Yo'q. Olimpikamiz so'rayotgandim, dada. Haligi olimpikalarni so'rayotgandilar, dadachi. Qaysi olimpikasini? Mani bo'lsa yana bor edi-ku. Ali, kulrang. Jin. Kelin aka, kutsuna shu o'ynaymiz. Ey, baribir yutqizasan. Akani, aka meni olimpikalarni topa olmayotgan ekanlar. O'roshan. Men o'zim bir pas telefon qo'yaman, xo'p? Ey, kuching bor bo'lsa. Mani, yutqizasan dedim-ku. Ko'rdingizmi keni? Yetdimi? Qayerdan topamiz endi aka ularni? Qayerda ishlaydi? Tez yordamda ishlaydi. Aka, hozir 5 minutda og'aynimni eshigining tagiga olib keltirib qo'yaman. Yo'q, bu menga bak. Qanaq qilib? Hozir ko'rasan. Alo. 1-1, 6-chi yo'lda. Ye? Ha. Bir daqiqaga vaqtli kelibsizlar, aka. Doktorlar kelishdi. Ha, bo'ldi hozir. Doktor chaqiribmiz. Shu qo'lim qichiydi. Naqa? Mana shu yerlari, mana bu yerlari. Shundan keyin bitti-bitti urgandan keyin. Bunisi ham qichib qoladi. Mabodo sal adashib kelmadikmi, aka? Yo'q, ey, nega? To'shni topib keldinglar-yu. Yo'q, ey.
Kaç! Mabodo, sal. Shoshmayapsizlarmi? Yo'q, yo'q, aka, shoshayotganimiz yo'q. Qoraqamishda chaqiruvimiz bor. Shunga g'izitib o'tib kelsakmi-kan dedim-da. Hozir borasan. Hozir tramvay keladi, ketasan. Ey, aka, mash qani siz? Nima unday qilaverasiz? Nima yoqmayaptimi? Men qaray, qaytmaysanmi? Yo'q, qaytmayman. Hey, o'lib ketishdan qo'rqmaysanmi? Ne qo'rqishim kerak? Uy qo'rqmaydi bu, qo'rqmaydi bu. O'zicha aka bilan kallasi bilan ko'mish kerak edi. Yo'q, kerak emas aka. Menga qara. U ham seni sevadimi? Bilmadim. Hey, bilmasang nima qilasan ketidan yurib, ha? Chunki seningilarni yaxshi ko'raman. Biz buni xohlamaymiz. Nima xohlamayman? Yaxshi ko'rishim yetmaydimi? Yetmaydi. Mani muhabbatim ikkalamizga ham yetadi. Unga ham, menga ham yetadi. Jaqilayotganmi bu? Aka, unday qo'rqitmang. Quloqlaringizni o'zim qashib qo'yaymi, doktor jon? Aka, mashq qilig'i sal yoqmayapti-da, brat. Sizning ishingiz bizga yoqyaptimi? Ha? Sizlarning quloqlaringiz bizning uyimizga borishlaring yoqyaptimi? Aka, men qachon bordim sizniki? Ha? Qachon bordim? O'layger bo'lgan bo'lsam, ay, qachon bordim men? Ay, ha, ko'ramiz, hali keyin gaplashamiz san bilan. Demak, qaytmaysizlar? Aka, men qaytdim. Mayli, qo'y, bo'ldi, yetar. Hali jarohatlari sovib, og'rib bersa, undan keyin fikridan qaytib qolar. Ketdik. Mana agar mabodo telefon kerak bo'lib qolsa, ana sizlarga. Aka, sal yaqinroq qo'yish iloji bormi shuni bunday ana? Yaqinroq. Ha. Mana, telefoningiz sensormi aka? Yo, damashni. 03 ga. Abi, lakin aka, o'tib ketmaysanmi? Erkakning ishi emas bu, lekin. Erkakka xos ish qilmaysizlarmi? Erkak bo'lsanglar erkakcha gaplashmaysizlarmi? Nima? Erkakmisan? Ha? Ko'mgandan ko'ra urib tashlamaysizlarmi? Bo'ldi, telefon ham ortiqcha ekan bularga. Ey, brat. O'zingizga o'zingiz qildinglar. Ey, mayli, hech bo'lmasa bitta xalat tashlab ketinglar, iltimos, xalat. Aka, o'ylab ko'ramiz. Agar belim shamollab qolsa, singlinglar bilan to'yimiz keyingi yilda qolib ketadi. Bir ko'chada erkakka o'xshab erkakligini bildirib yurlaring, qonmi? Lekin bekor qilyapsizlar. Biz sizlarni topamiz. Nima? Yo, yaxshi etib o'yladingman, brat. Sevaman dedim, sevaman, qaytmayman, bilib qo'yin. Sevmayman o'z. Qaytmasang qaytma. Ayni damga yetib qo'yinglar. Kimlarni yo'llari bilan tushib ketamiz, xo'pmi? Lekin bor og'ayni, ustingdan bir ish chiqsa xafa bo'lmaysan, tushundingmi? Kiyimlarni uzoqroq tashlash kerak. Mabodo, aytdim-da. Xafa bo'lmayman, bemalol qilaver, o'rtoq. Yaqinmizda. Nima ish qilsang ham ko'taraman. Men nima ish qilsam ham sen ko'tarasan, o'rtoq. Ha, endi bu safar ko'tara olmay qolishim mumkin-da. Choychak chiqdimi? Voy, bolam, o'zingga keldim. Voy, ikki kundan beri ko'zingizni ochmadinglar-ya. Havodor bo'lurlar. Shunchalik ham tuproqqa ko'mib qo'yadimi, a? Zavka. Xudoyo, xudovonda o'zi bundan battar ahvolga tushsin, bildingmi? Qarg'ang, bola, qarg'ang. Ha? Qonun bor. Ha? Hali javob beradi hammasiga. Esingizni ham boshida qolsin. Oyi, u qizni ham, dadasini ham, akalarini ham aybi yo'q. Nima deyapsan? Tomiga ketib qoldim. Sen o'zi ha? Boshingga qattiroq urishmadimi? Nimalar deb aljarib gapiryapsan, ha? Men u qizga uylanaman. Baklashka bilan kallasiga urdi, xola. Voy, keliningiz bo'ladi-yu. Ha, bersa uylanasanmi? Ha? Singlisini bersa uylanasan-da. Bermasa ham uylanaman. Ey! Otangga o'xshab bir ham qaysarsan. Sen joningni bersang berasan, lekin ular senga singlisini bermaydi, o'rtoq. Urma, Bilaljon, ukajon. Mana qara. Gapir. Ne bo'lib yotibsan, uyga ketmaysanmi? Jinimsan. Uyga bor, nima deyman dadamga? Oy. Dadamga qo'm qo'shdi deymanmi? Unda shu yerda o'tiraqo. Aka, anu bolalar uyib tashlamaysizmi? Qaynilarda qanday uradi bular? Oyog'imda yomon sog'uv o'tdi, Dilshod. Rimabizm bo'lganmanmi bunda? Bolachon kuchli bo'lish kerak. Bakvat bakvat kiyish kerak. Oqarishsiz bakvat bo'lasiz. Unda biza erkak emas ekanmiz-da. Urma, Bilaljon, urma. Qachon bor, issiq choydan ularga. Xolamga ayt. Bor. Hali ham soqqa tushib ketdi. Kene, ovqat pishdimi? Qornim ochib ketdi-yu.
Pişti, hazır dedi can kesildi, Suzaman. İt kokşamı yol gör, akıllı yürü kan kıldı bari. Kenaya? Asal vakit vermepti mi itke? Bilmadım. Asalxon ertalabdan beri pastga tushmayaptilar. Na nonushta qildilar, na tushlik qildilar. Tinchlikmi? Nimaga tushmaydi? Bilmasam. Ertalabdan beri xonasidan chiqmadi. Qani tur. Yuraga qaraylik, tur yotirmasa kuchga o'xshab. Asal. Kim u? Asal. Men akamman. Senga nima bo'ldi? Ertalabdan beri xonangdan chiqmaysan? Kayfiyatim yo'q. Biror yordam kerakmasin bizada? Yo'q, kerak emas. Yo, keningga aytaymi, yaxshi bo'lgan ovqating pishirib bersinlarmi? Yo'q, hech narsa kerak emas. Asal, eshikni ochib qol. Yo'q. Ochmaydi. Bo'pti, biror narsa kerak bo'lsa aytasan. Xo'p. Kim? Asal, ochay eshikni, keling. Aka, keting deyman sizga. Ha, kerak bo'lsa chaqirarsan. Bobur qani? Bobur aka mobachilik deydilar, dadajon. Nimaga Asalxon ko'rinmaydi? Xonasida? Mazasi yo'q shekilli. Mazasi yo'q bo'lsa, tez yordam chaqirmadilaringmi? Mazasi yo'q emas, dadajon, kayfiyatlari yo'q edi. Ertalabdan beri hali tushmadilar. Kayfiyati yo'q. Bitta erkak toy qizim kayfiyati yo'q. Uchta barzangim ham o'tirsalaring. Ya kayfiyati nega yo'q deb so'ramadilaringmi, bilmadilaringmi? Yek vatanın! Gittik ya. Yürüyün ki. Yürüsene Müzrayır. Bağır mı? Bağır. Termin. Kızım. Kızım aç. Aç kızım aç. Ne ki cevap yer mi yaptı? Hazır kardeş. Dede. Cevap yer mi yaptı? Asal. Eşini aç kızım. Eşini açların. Ben... Ben... İki, üç. Kalkla uç. Dede kalit yoku. Hazır. Asal. Asal. Koçların. Hey. Uzumuz açalım. Uzumuz açalım. Koy kalın o kendin cahide. Asal. Kal Asal. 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 Kararını. Karar. Dede. Karar. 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 Kızım. Dede. Ticli mi? Ana turibdi. Qizim. Labbi dadajon. Chiq. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ovqating tayyor bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Nega hech kimga aytmasdan chiqib ketasan, a? Voy. Men nima qildim? Ikkiya uyga. Ana dadamning yuraklari. Qilma. Yomon bo'lib qoldi. Xo'p, xo'p, hozir. To'rt teyni qo'ssa bitta bo'lmaysan. To'xta. Akendan keyin. Voy. Aql yoshda emas, boshda. Ey to'dirmay qilas. Kelaman deding, qachon? Ya gulxon qalaysiz? Yaxshimisiz? Keldi-ku. Ha, tinchlikmi? Hozir. Ha? Tishim og'rib qoldi. Ey. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, yaxshimisan? Yaxshimisan? Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Sen bilan jiddiy gaplashib olishimiz kerak. Aha. Yana seni nomingdan uyimizga sovchilar kelishibdi. Dadam odatlarini bilasan. Sal jahllari yomon. Yaxshi ham uyda dadam yo'q ekanlar. Bo'lmasa ishkal bo'lishi aniq edi. Ukam. Asalni xayolingdan chiqarib tashla. Buni iloji yo'q deng. Men seni hurmatingni qilib olding kelgandim. Lekin ukalarimni jahli yomon, bilasan-a? Endi ozgina tushunmovchilik bo'lmasin deyman-da, uka. Yo, tushunamiz bir-birimizdan. Mana sizni hurmat qilaman, juda ham. Nima deydi? Xullas, men seni bilan yaxshi ko'raman va men uni baxtli qilishga harakat qilaman. Butun umr men esimdan chiqarmayman va men umuman shashtimdan qaytmayman umrim oxirigacha. Ahdimni hech kim buza olmaydi. Bu yerda ortiqcha palatalar bormi bo'shidan?
Bo'sh palata? Ha. Bor. Kim kasal? Kasal keladi. Bitta joy tayyorlab qo'y o'zingga. U menga qaragin u. Vaqtingdan qaytasanmi yo'qmi? Odamni joniga tegib ketding-ku. Yo'q, qaytmayman. Voy, nimaga qaytmaysan? Chunki sevaman seningni. U. Rostdan ham hech narsadan qo'rqmaysanmi? Yo'q, nimadan qo'rqishim kerak? Iya. Abu biz mayib qilib qo'yishimizdan qo'rqmaysanmi? Ha, men mayib bo'lishdan qo'rqmayman. Nimadan qo'rqasan o'zi? Mamlaqa qilsam qo'rqasanmi? Yo'q, sal jirkanchliroq bu. Yo'q, aka men qo'rqib ketib uni haqqi meni. Seningni xafa qilib qo'yishdan qo'rqaman. U botir, qahramon, pahlavon. Kashi yeganda yoshligida rosa. U gapingdan qaytasanmi yo'qmi? Yigit kishida gap bitta bo'ladi. Voy asal. Hey! 24 soat osib tursa aqli kiradi. Tushirib qo'ylaring ozgina. Ha. Ketdik aka. Ey, ketdik aka. Atak bor aka, xudo xolisi kuyov bo'laman, uyalish qilasiz. Ey, men oyog'imni yechvoringlar iltimos. Qo'ya qo'yasiz. Ey, yechvoringlar. Ey, yechvordimmi? Ya, huzur aka. Ey, yechvordi nima? Siz. Bu xo'jayin nima edi, yechvor? Huzur aka, huzur. Xo'jayindan ham battar ekan bu. Ey, xo'jayining ketib qo'ya, sevaman dedimmi, sevaman, menga bar bir. Qil telefon et boshlig'inga. Yomiy ketaman. Kiring. Aka chaqirtirgan ekansiz? Keldingizmi? Bu nima? Qog'oz. Qog'oz. Ariza bu. Sen ustingdan tushgan ariza bu. Bu arizada yozilishcha. Men ota-onamni bitta-bitta olib bosam. Ularni ishongani ham, suyangani ham o'zim bosam. Endi o'zingiz bir o'ylab ko'ring. Itga qo'lsam, taltay yesam, ko'milsam. Mende nima gunoh? Shu joyda yig'laydi. Iltimos beryapti shuning, yordam bering. Dilshod yomon bola emas, faqat sevib qolgan. Qaysi biz ehtiroslab qoladilaring? Ha? Keldilarmi? Men bu kadrlar bo'limida 5 yildan beri ishlagan bo'lsam, sallaga o'xshagan takasaltayni ko'rganim yo'q. Nima degani bu? Xohlasam ishdan haydab yubormasanglarni. Ishlasalaring to'g'ri ishlaring, tushunarlimi? Mamo oda sizlarni qarindoshlaringiz yo'qmi? O'zingizga o'xshagan jampioningiz? Yo'q. Men hech qanday qarindoshim yo'q. Men bittaman. Men yediniman. Bu kadrlar bo'limida men bittaman. Ana o'kirib bosh vrach bittasini ishga oling dedi. Men yo'q dedim. Chunki men bittaman, tushunarlimi? Hamma men bilan maslahatlashmish ko'radi. Ana boshlan ishlayapsan. Menga atalgan o'sha shular. Farg'onada bittagina. Men o'sha bittaman, tushundingmi? Ana. Ha, xodoy. Yaxshimiz. Bu o'zim ketsin bo'lardi-yu. Ha, men bittaman. Ha, bo'ldim. Ishga oldik. Xat bechat qildik-ku. Hop. Qullar. Ishlasalaring, ishlalaring. Bo'lmasam, yig'ishtirib qo'ylaring. Tushunarlimi? Ko'taray. Hayda. Bitta voyasta chiqazmalaring. Anaqa rostdan jiyanlaringiz yo'qmi? Bitta bola yomon o'xshaydi sizga, meni quvlab yuribdi har kuni. Oxir paytda ko'pchilik meni ustimdan kulyaptimi deyman-da. Anov bojalar guruh borim. Aha. Odam bizdan kulib yonma kulib olib qo'yibdi. Mahallada yurib bo'lmayapti. Shimimni ham kiyolmayapman. Haligi arizangni qaytarib olasan balkim? Qaytara olmayman. Men ko'zimga qara o'rto. Mana. Yo'q, ko'zimga qaragu. Mana qarab turibman-ku. Men senga nima qildim? Yomon ish qilganim yo'q-ku. Men sen oldingdan o'tganman. Qachon o'tgansan? Mabodo. Aaa, mabodo. Ha, mabodo, eshikni yop, sovuq kiryapti. O'rto, shunaqimaga endi iltimos, o'rto. Oilamni boquvchisi men bo'lsam. Esingdami yoshligimizda kalta yeganlarimiz? Har doim jarga olib tushib olib urishardik kelamizani. Har doim mana deb san kalta yerding ko'proq. Men o'zim daraxt orqasida bekim turardim. Nimaga erishgan bo'lsam, san orqangdan erishganman hammasiga, o'rto. Sendan bir umr qarzdorman. Sen o'rningda
منم بگنم ده بندم بدتر رن قلاردم من سنده خفم اسمم که باقرم گه بیت باسی ارتا منشو با؟ منشو با؟ حیریت بلرکن سن سین اشون کلتی گلردن ده بلردم ارتا رقمی کلشینه منگه نمانه بلسن نمانه بلسنه قراسوده چخل روز بار تیسیز یوت خلش نقبول کبه کن آسخ بازم قریمه سلا اترو ریله قزم یکیش نرسی یم یابسن من او شره لیله یکره گیم رحمان داده جان اشتغم یو کم او ها تنچلیمه بای بچه سین ازده ایشم بارده نمی ایشم بار ضرور ایشم بارده شونه قمه یخش آز چقرمه بیش مت کترالیسه همه بدون عمرم کتب ترالی من بیش مت کتب ترگیم خواست چقدر خواب مو فقط سل نه اراده کتب ترگیم آدم شرمنده قمستن خواب اوزم یوردم السلام علیکم و علیکم السلام نمه خب تروب سن صابر دکتر نمه بولد قدریت مزده درو تاپل میدیو تنچلیمه؟ آس خوابده کم آس خوابده؟ ایت آس خوابده شو ایت بر بکتر با قتلانتر مسن بومیده بزگی روخصد بارو بده امان همست بایده اتر یالیم جا قلب هستن امالی دیشتی دیروشی خمه همزگیر آمید که ایسی کسن تور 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 من سنگه نیچه بطه گپردم سنگه یخشی هم گپردم یومان هم گپردم دادم فیلر آغر ایش توگن دادم یو دادلم یو نمه گپ آن اول بس کشی یعنی گپت اکی نمه بولده بلمیمه تشکر ترپ دیو تشکر ره چخ برازم یلیلو ای میگی خره ای قنقه باله سموزه نمه گپ که چونه سمی اومد سکل افی گپ که چون میده نفسم سکل واده اینده چه ستک چی دسه بوله اوزی چه کلگلی گپ گپردین ده اوزی وطنه سمی اوزم زود خس کلیلی ماماشی نگه کازل نشید کنم سی یا اوچه بی اوچه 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 Hayda! Hayda! Ay can, ne mi yere taşıp gittiniz? Kız böyle uçun, ona kandı kuş başlaşını yaşıp neredeyiz? Şimdi mi yendim akılama? Menge birinci martı... Kimdir yokuşunu sizge etmek için ben? Siz bilen sırlaşmak için ben? Men hata qildim mi? Ayting. U bechora. Men uni yaxshi ko'rishimni bilmasdan turib, men uchun qon yutib, qon tupurib yuribdi. چون نما کردم آهی جان نمگی میگه منچه عذاب برشده قانه ایتی یانم ده سیز بوسیدیز یه قچ کچش خیالی نگم گلترمه یا پیشینه
Tush moshinadan. Mana endi tush. Oling qo'lingizni dedim. Vaqtinga kelmagan uyga qaytib ketdilar. Bo'lmasa ayab o'tirmasdilar. Yo'l qo'lingizni o'rmang. Mana. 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 Korte! Sen ne menge iş oluyapsan ha? Ne menge var seni? Muhammed'im var! Ne var bu elde? Menge karı, bizden hem. Oylamızdan hem, silimizden hem zor ayı. Kızım. Kıravereyim. Kızım. Rabbi. Ben seni düşünemem. Sen yaşındaki kızlara hazır ki payda aydıksa koyunun ola digen sırrını bile digen ola cüdeyem gerek. Çünkü sırdaş hemen fikir ayta digen nügale de adam bu ola buladı. Afsus ki senin olayın yok. Hazır bir vakit veremem. Belki ki emin düşünürsen. Biz ailemiz deyem. Bitti öpte sinem. Yani sinem ben. Var idi. Kullerden bir gün o. Biz gün atanış. Uzadan ki gen bir yiğit bilen. Ahtı payım ahtı. Biz yiğit ailesini suçturduk. Ve o bizge makul kemedi. Ama ise men onun ailesiyle yaşamayayım ben. O şey gitmeden yaşayayım ben. O iyi gitmeden katlık yaş gören dedi. Biz o buna uç yaşı ruhsat vermedik. Ama aleyküm külleri bırdı. Ama o şey gitmeden koçup gitti. Ata ana biz katlık rancıdık. Ondan cüde kafa bulduk. Oradan bir ay otup ondan teklif nama geldi. Tuyken varmadık. Oradan 5-6 yıl öttü. Ama aleyküm biz cüde kattık sıraptı edik. Oradan yine 5-6 yıl öttü. Ama sinimden denek yok idi. Biz de şu sırap kattık kıydardı. Lekin sinimde bir günü uyu gitmeni yakış kuradı degen yapı her daim bizge tasarlı verirdi. Kullarını burada ben uzoq viloyatga safarga bordim. Qarasam, meni singlimga o'xshagan, ya'ni seni amangga o'xshagan bir ayol turibdi. Lekin juda ham nochor. Kiyimlari bir holatli edi. U haqiqatan ham amang ekan. Borib suhbatlashdim. Bir yil yashagandan keyin eri ura boshlabdi. Ikkinchi yil har xil bahonalar qilib uni uydan haydab yubordi. Amang uyga qaytgani g'or qilib, tirichilik yo'lida turli ishlar qildi. Men shuncha yil borsam ham, yo'q aka, bormayman uyga deb turib oldi. Ota-onam, akalarim bilan birga borganimizda, hammang o'z kulbasidan ketib qolgandi. Mana shu kungacha uni qidirib topa olmaymiz. Mana bu imoratni devorlari baland bo'lishiga senga qattiq turishimga, akalaring har kuni kollejga oborib olib kelishiga sabab mana shu ham meni taqdiri. Seni boshingga tushmasin deganim qizim. Axir men seni otayman. Men seni ko'z qorachig'imdek asrashim kerak.
Madajon. Meni kechiring. Sizni tushunmaganim uchun kechiring. Bobur, Sabir, Qodir. Ulab dada. Ho, dada. Hey. Birov bolasini shunaqa urasanlarmi? Shunaqa urasanlarmi? Hech kim urgani yo'q uni, dada. Shuncha azob cheksa ham senlardan qo'rqmadim. Dada, qaytmayman dedi. Qaytmaydiganga o'xshaydi. Yaxshi ko'raman deyapti. Sevaman deb bitta gapda turib olgan, dada. Qaytmasa kerak. Singillaringga uylanaman deydi. Baxtli qilarmish. Lekin dada, otasini rozi qilmay, u qizga uylanmayman dedi. Shunaqa. Topganlaring. Bor, kutganmoqchi. Hozir. Ketdi bunaqa. Ay, yigitchi. Tutgan yo'lim to'g'ri deb o'ylaysanmi? Boshqa yo'lim ham qolmadi. Qanaqasiga qolmaydi? Berkitib tashlashgan edi. Kim berkitadi? O'g'illaringiz. Nima, siz yo'lingizga poyonda hisob qo'yish kerakmidi? Shunchaki oddiy bir odamman. Oyog'im yerda tuproqqa tegib tursa, shuni o'zi katta gap. Shunaqami? Meni o'ldirdim bo'lganda nima qilarding? Jahlim chiqardi. Nimaga u bola kelib, men bilan uchrashib, gaplashmayapti deb asabiylashardim. Nega bo'lmasa sen meni yonimga kelmading? Chunki men o'zimga nima kerakligini bilishim kerak edi. Bildingmi? Bildim. Unda seni eshitaman. Men qizingizni... Ey! Men rozi bo'lmasam nima qilasan, ha? Bilardim shunaqa deyishingizni. Lekin umidim so'nmagandi. Endi so'ndimi? Men sizni roziligingizni olmasdan turib, qanaq qizingizni baxtli qilishim mumkin. Siz rozi bo'lmasangiz, men orqaga qaytaman. Axir siz qizingiz uchun ham ota, ham ona bo'lgansiz. Qizingiz sizdan butun umr qarzdor. Meni ham o'z tutgan e'tiqodim, yo'lim bor. Aytgan so'zimdan qaytmayman. Sen ham mard bo'lgin. Xo'p. Boshqa qizingizni men bezovta qilmayman. Uzr menga ruxsat. Bor o'g'lim, bor. Qo'ysang-chi, qattiq gapirma, kerak emas. Nima qila olardi? Qo'ysang-chi, qo'ysang-chi, kerak emas. Foydasi yo'q baribir. Iltimos uka. Qayish bu yerdan. Shularning foydasi yo'q. Men senga aytayapman. Foydasi yo'q. Aka ayting, foydasi yo'q, to'g'rimi? Bir uring. Sir. Xo'jayinimni so'rab kelgan ekansiz. Ha. Vafot etganlarga 2 yil bo'ldi. Uyda erkak kishi yo'qmi? Voy, xudoga shukr bor. 2 o'g'lim bor. Kattasi 23 da, kichkinasi 5 yoshda. Assalomu alaykum. Ana o'zi ham kelib qoldi. Kel bolam, kel. To'g'riga chiqib o'tirib olsa, aka. Yuzga kelgan mehmonlarni ostonalaringizdan haydaysizlar. To'g'rida nima bor? Bolam. Ha?
Oye, ne mi esinizden çıktı mı? Bu sizi kum kaydegeni borgeniz duyuyordu. Ona kadar mı? Doğru gözünü koy sakın. Meyge karab olam, o seni bas. Razılığım gereğim silege. Aslında kafaya emmesme. Razılığım hem gereğim silege. Buldu bana. Kandan o zilege okşa durmayayım. O seni bas bana, o seni bas. E? Ben kotum sen şunca gaptan giyinem. Dur çık git. Hay bolam. Bize çık gitti giyinemezsin. Huzur, gene. Sinilerini boru, yas tokum abi atıyla, han mı? Hay, o sinilege büyürsün. Hay, ben orada kıyımen dedim mi kıyımen? Hay, buldu kısaydı. Kegen mekman gelip şuna kımamla kıladım ha? Sinan'ı kaydap çıkar gene uyudun. Alo. Ha. Dede? Ha, ne oldu? Ben doktoru taptım. Ya zor mu diyor? Ha, fakat. Fakat bitti muamma var. Vay tövbe, atayını öldürgen ki anayını bergindigen gap var. Ne mi? Şuna kadar mahal var da. Ha, itibarı için. Seni sorup gelişkeni yok. Atayını sorup gelişti. He, hürmetsiz. Kaç. Hay mehman. Rahmet oğlum. Ha, hop. Hay mehman, uzun ha, uzun. Yok, hicalet bu mey. Kapı bu mesela ketin ha. Hop, hop, sile bizden kapı bu mesele buldu. Sağ olayım, sorup koyayım. Çakırtırgen iken sile? Arkaya karavar. Ben bezoda kımayan beni vada kıldı mı? Arkaya karavar gen. Kalesiz. Selam aleyküm. Sen ciddi rabul. Arkaya başına karavarın. Arkaya. Şunata kımayan beni. Gitti dede. Hele. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Arkaya ot. Ben buldu vada verdim ama ki başka bezoda kımayayım ben kızıyla. Arkaya ot. Nima qilas orqada mana? Keyingi mashinaga o't. A? Keyingi mashinaga. Aha. Keyingi mashinaga. Och, och. A? Tush. Men. Ha, sen. Men hech narsa qilganim yo'q. Men bezovta qilmayapman-ku. O'tir. A? Water. Water. Yok, yok. A? Eşiğini yap dedene. Sen ket ol. Mam. Ket. Ha.